Assalomu alaykum, aziz vatandosh aka ukalarimiz, musofirda yurgan aka ukalar. 6 aprel Rossiyaga o'tib keldi, aka ukalar. Sankt-Peterburg, Moskva yo'nalishimiz. Xudo xohlasa, Moskva, Sankt-Peterburgdan odam olamiz, aka ukalar. Tanlovda adashmaydi. Без посредник, aka ukalar. Sankt-Peterburgdan Moskvaga, Andijonga, Farg'ona, vodiyda любой joyga odam olamiz. Choyxonada to'xtaganmiz, choy ichgani. Sheriklar bilan ko'pmiz, akalar. 10 ta mashinadamiz. 4 ta Cobalt, 2 ta Captiva, bitta Largus bor, Orlando bor, aka ukalar. Tanlovda adashmaymiz. Без посредник, самый главный, aka ukalar. Mashina Nava. O'rtakashlarsiz. Ekranimiz ishonchli, o'zimiz nomerlarimizni qo'yib qo'yamiz, aka ukalar. Bemalol murojaat qilaveringlar. Tanlovda adashmanglar, самый главный. Лайк, подписка bosishni unutmanglar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.